Bismillahirrahmanirrahim. 20. asrının en güçlü tafsirçilerinden biri deb e'tirof etiladigan Şeyh Mutavalli İmam Şaravi degan bir olim o'tgan. Shu olim ajoyib bir qissani keltirar. Ya'ni kim o'sha davrda ham ko'p bo'lgan ekan, hozir ham ko'p bundaylar. Diqqat qilsanglar, bu qissa manfaatli bo'ladi inshaalloh. Ya'ni dinda g'uluv ketgan, mutashaddid, istagan odamini kofir deydigan, istagan odamini do'zaxi deydigan bir yosh bola bilan bo'lgan munozarasini aytib beradi. Imom Shoraviy u boladan so'radiki, "Menga aytchi, musulmonlar mamlakatidagi tungi klub, ya'ni bir diskoteka bo'lsa-ki, u rosa avjiga chiqqanda kirib portlatib yuborsa bo'ladimi, bo'lmaydi?" Boyagi bola xotirjamlik bilan, "Rosa bo'ladi" deb javob berdi. Şimdi İmam Şaravi yine soradı. Endi o tungi kulu Müslümanlar memleketinde bularken tabii ki onun içindekilerin ekseri Müslümanlar. Lekin günah masiyette, gaflette ötken buladı. Endi onlarda ahiretteki halatı kendi buladı, der soradı. Şimdi bu gibi bula yine hatırcam durup, ha endi günahta, masiyette bugünden ki, dozakı buladı dedi. İmam Şaravi sözünü devam ettip, "Sen o'zing nimani xohlarding?" dedi. Boyagi bola, "Gunoh ma'siyatda turgandan keyin albatta do'zoxi bo'lishini xohlardim." Imom Shoraviy yana so'radi. "Ha, shayton bularni qayoqqa ketishini xohlardi, ya'ni do'zoxgami, jannatgami?" Shunda boyagi bola biroz o'ylanib, "Ha, shayton ham do'zoxga ketishini xohlaydi" dedi. Imom Shoraviy, "Unday bo'lsa shayton bilan seni maqsading bitta ekan-da" dedi. Tushundingizmi azizlar? O'zimiz bilmagan holda shayton bilan bir xil ish qilayotgan bo'lishimiz mumkin. Shuning uchun ulamolarda etagini mahkam tutish kerak. Payg'ambar alayhi salom sunnatlarida, hadis shariflarida ham shu narsalar ko'riladiki, Rasululloh davrida biror yahudiy vafot etsa, Rasululloh unga qarab bir xafa bo'lgandek, mahzun bo'lgandek bo'lib qo'yadi. Shunda sahobalar, "Yo Rasululloh, nega xafa bo'lyapsiz bundan? Bu axir yahudiy bo'lsa." Deganida Rasululloh, "Qanday xafa bo'lmayin? Men uni do'zax yo'lidan jannat yo'liga burilishini juda xohlardim. Lekin u hidoyat yo'lini tark etib, zulmat yo'lini tanlaganligidan xafa bo'lyapti" derdi. Ya'ni Rasululloh odamlarni hidoyat topishini, odamlarni jannatga kirishini, odamlarni isloh qilishini juda xohlardi. Lekin hozirgi mutashaddidlar odamlarni do'zoxi bo'lishini, odamlarni do'zoxda kuyishini, ularni hidoyat yo'liga kirmasligini xohlaydilar. Va shu bilan shayton bilan bitta ish qilayotgan bo'ladi.